Mayli. Katta mardakdan Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hay, aka, tavsiya keldi. Nima, shu ish kerakmi, aka? Ha, endi bir aytdim-da. Undan ko'ra bir yaxshiroq qilib bir suv bering, aka. Atiqillimi? Ha, Ha, mayli. bo'pti-da. Ya, bormi qayoqqa? Ha, Ber. yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Mana suv. E, kattakon rahmat, aka. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Ha, osh bo'lsin. Sekin sekin iching, sekin sekin. Shoshmang, shoshmang. Labay. May. Ha, tinchmi? Ha. Mana, mana olib qo'ying. Lan qadar bo'lyapsiz. Ya, olib qo'ying, sizga kerak bo'ladi. Olib qo'ying, olib qo'ying. Evet. Olib qo'ying aka, sizga kerak bo'ladi. Mayli, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Tushunmadim. Ha, o'zing bilasan. Mayli, yaxshi-ku. Voy, bu qo'lni yoqinmi? Olib qo'ying aka, sizga kerak bo'ladi. Bekorga bermadim, nima bola bu? Sekin. Tezlik bu yerda kerak emas. Bu yerda ritmga tushish kerak eng muhimi. Uy, uy, da da da. Ah, da da da. Manaqa qilib ketyapti.